Hozirgi paytda hamma minimalizm tarafiga stiliga o'tib ketayotgan paytda men sizlarga hozir UBS brendidan Vingro modelimizdan ko'rsatamiz. Bu narsa 3 ta detal, ya'ni 3 ta narsani bitta qilingani bo'ladi. Ham velosiped qilib ishlatsangiz bo'ladi, ham begavel qilasiz, ham orqasidan farzandingizni uchish uchun o'rgatadigan o'zini вспомогательный ruchkalari va balonlari bor. Velosipedimizning birinchi pozitsiyasi bu ruchkasi orqasida bo'ladi. Farzandingiz velini uchishni o'rganayotgan paytda bemalol yumshoq boshqarish uchun xizmat qiladi. Buni boshqaruv qanaqa yumshoqligini siz videodan ko'rib tasavvur qila olmaysiz, живой ko'rish kerak. Endi velosiped holatiga qanaqa keltirish so'rasanglar, oson. Bitta knopkada chiqarasizlar. Bu yoqda ham ayollar qiynalib o'tirmaydi. Вспомогательный balonlarni mana shu knopka orqali bitta bo'shatib yuborasizlar. Bo'ldi. Velosiped holatiga keladi. Farzandingiz mazza qilib uchadi. Bu velosipedimiz shu darajada yengilki, bu veligimizdan 3 yashar, 4 yashar farzandingizga olib bersanglar bo'ladi. 12-razmeri bo'ladi. O'shanda farzandinglar boshqarayotganda bu yoqda sep bo'lmaydi. Bilsanglar, yoshligimizda ko'p sep tortish bo'lardi, uzilib ketadigan narsa bor. Bu sep bo'lmaydi. Ovozi ham beshumli bo'ladi. Qalin rezinadan qilingan bo'ladi. Balonlari eng kerakligi teshilmaydigan bo'ladi. O'zida muzikasi bor, tormozni sistemasi bor. Uchinchi ko'rinishga ham yetib keldik. Bu ko'rinish begavel. Hozirgi paytda trend bo'layotgan narsa. Mana bitta knopkasini bosasizlar va pedallari отдельно ajraladi. Ko'rib turganingizdek farzandingiz bunga o'tiradi va ikkita oyog'ida yerda, как samokatda ikkita oyoqli varianti bo'ladi. Mazza qilib uchish uchun mo'ljallangan, yengil bo'ladi. Bilasizlar, begavel farzandingizlarning koordinatsiyasini va osankasini to'g'ri ushlash uchun yordam beradigan narsa. Narxini bilmoqchi bo'lsangiz, kommentariyaga zo'r so'zini qoldirsangiz, direktga narxini jo'natamiz.